Mana dada, jo'ram keldi. Man keldim eshikdan, sichqon ketsin teshikdan. Yo! Nima ham shafaqat sizga shunday odamlar keladi. Qani, bir bulbul ovozini eshitaylik qani. Dada, bu kakrasilar ismlaringizga rep yozib kelgan. Qanjara bitta ayt. Husni kapak, moshina yo'q, surati g'altak. Xotindan qo'rqadi, yeydi kaltak. Siz aytibdi. Tushunmadim. Ismat churri, Abdumurri. Nimaga kulasan? Oyog'i kirli. Round. Haqiqatan ham hamsa yuragiga yetib bor ekanda buni replar. So'raman, so'ra. Siz oyog'i kirildi dedi-ku, yuragimga keldi. Yomon bo'ldim nima? Yana bormi buni? Bizlara taalluqli bo'lmagan bironta repi? Boshqacha. Короче, hozir yana bitta repim bor. Yaqinda premyera sizlarga aytib beraman. Yo! Qani? Mani pulim ko'p, ikkalang ochkimni o'p. Hammang kuchuk, manzur. Yo, round. Unangning bir yana yuragimga tegdi-da bu. Yomon tegdi lekin hamsa. To'xtang. Men nima atam keyindi? O'zim uraman.